Jesco sharbati. Har tomchida quvonch lazzati. Barcha barchaga assalomu alaykum. Bu mening yurtim telekanali Omad Show teleoyinining navbatdagi soni e'tiboringiz markazida. Xizmatingizda Kamina Botirxon Imomxo'jayev. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Nafaqat sizlarni, balki butun O'zbekistonimizda bizni ko'rayotgan tomoshabinlarimizni safi kengayotganidan juda ham xursandmiz. Sababi Omad Show'ning muxlislari kundan-kunga ko'paymoqda, kundan-kun SMS'lar ko'paymoqda, kundan-kun ishtirokchilarimiz safi ko'paymoqda va biz sovg'alar ulashishda davom etamiz. Aziz sil tomoshabin do'stlar, ko'rsatuvimizni 10-chi sonini boshlaymiz va sovg'alar soni cheksiz. Sizlarga chin dildan sovg'alarni ulashishda davom etamiz. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz bosh homisi Jesco sharbati va LST choylari va ko'rsatuvimiz homisi Giper Darant savdo belgisi. Aynan mana shu mahsulotlarni xarid qilasiz, do'konga kirasiz, do'kondan so'raysiz. Bormi deysiz? Yo desa, nimaga deysiz? To'g'rimi? So'rash kerak. Shundagina bizni muxlislarimiz safi kengaydi. Sababi bizga juda ham ko'p qo'ng'iroqlar bo'lyapti. Do'konga kirdim, yo'q, etdan so'radim, yo'q, betdan so'radim, yo'q. Shikoyat daftariga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xaridor har doim haq. Qadrli chil tomoshabin do'stlar, demak mana eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz bosh homisi Jesco sharbati LST choylari, ko'rsatuvimiz homisi Giper Darant savdo belgisi. Mana shu mahsulotlarda stiker mavjud. Stikerni o'chirasiz, telefonni olib, raqamlar jamlangan ketma-ketlik sonlardan tashkil topgan 5400 qisqa raqamiga jo'natasiz, bo'ldi. Boshqa qiladigan ishingiz yo'q. Agar omad kulib boqsa, kompyuterimizni random programmasi sizni aniqlab bersa, siz avtomatik tarzda o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. Va yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tamiz. Hozirgi kunda juda ham ko'p qo'ng'iroqlar bo'layotgan ekan. Biz sizni omad shouga taklif qilamiz, biz sizni omad shouga kutamiz. Faqatgina sizga, agar siz o'yin ishtirokchisiga aylangan bo'lsangiz, 97 kodi bilan 217-77-77 telefon raqamidan qo'ng'iroq qilamiz. Shundagina siz haqiqiy o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz hamkori Giper Darant savdo belgisi. Giper Darant gigiyena Giper Darantdan boshlanadi. O'tgan ko'rsatuvimizda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, sensatsiya ro'y berdi. Bitta ko'rsatuvda ikkita avtomobil o'z egasini topdi. Biz qimmatbaho sovg'alardan tashqari avtomobillar ulashishda davom etamiz. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tamiz. Tez kunda faqat Omad Show'da Tracker avtomobili o'ynaladi. Endi esa tayyor bo'lsangiz, bugungi ko'rsatuvimizga taklif etilgan o'tgan ko'rsatuvimizda kompyuterimiz tomonidan aniqlangan random programmasi orqali tasodifiy tarzda ko'rsatuvimizni o'yin ishtirokchisiga aylangan ishtirokchilarni birin-ketin taklif etsak bo'ladi. Ibrohimjon Ahmedov Farg'ona, kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Ibrohim aka, xush kelibsiz. Rahmat. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Omad Show teleoyiniga sizni o'tgan ko'rsatuvimizda qaysidir baxtli ishtirokchimiz aniqlab berdilar. Qo'ng'iroq bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Bosh-bosh nima bo'ldi? Qo'ng'iroq qilishdi. Rosa ko'p qo'ng'iroq. 4 ta 7 ta raqamidan qo'ng'iroq bo'ldi sizga. Taklif qilishdi. Ishonmadik. Keyin ko'rib turib, o'zi nimada ko'rgandan keyin ishondik. Aha, mana sizda esingizda bo'lsa, monitorda raqamingiz chiqdi. Undan keyin boshqa yurtdoshlar ham qo'ng'iroq qildimi sizga? Rostdan qatnashyapsizmi? Rostdan. Rosa ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Tinmayapti haligacha. Hozir kelganimsa ham bo'ldi. Qo'ng'iroq. Nima dedingiz o'shalarga? Hammasiga aytdik, Jesco, Jesco sharbatini iching, yuting dedi. Aha. Men ham ketyapman Toshkentga. Bora bitta mashinani olib kelaman dedingiz. Albatta. Nechta Jesco xarid qildingiz? Jesco olamiz, yo'qmi? Jesco. Jesco nechta oldingiz? 20-ta, 30-ta bo'ldi. 20-ta, 30-ta jo'natdingiz. Gap so'z bo'lsa ko'rasiz. O'rtoqlar, sizlar ham bitta, ikkita o'tirmanglar-da jo'natib. Mana bo'lar ekan-ku. 20-ta, 30-ta, 40-ta, 50-ta qancha ko'p jo'natsanglar, o'yinda ishtirok etish imkoniyati sizlarda shuncha ko'p bo'ladi. Farg'onaning qayerida? Mag'ilondan. Ya, Mag'ilondan aylanib ketibdi qarsak chalqasi. Agar avtomobil chiqib bo'lsa, o'zim olib beraman. Xo'p, Ibrohim aka.
gap so'z bo'lishi mumkin emas. Keling, yaqinroq tanishamiz. O'zingiz nima ish bilan shug'ullanasiz? Chopirlik qilaman. Ibrohim aka, qarang, sizni qo'llab-quvvatlash uchun kelganlar bor adashmasam. Kimlar? Keningiz. Ha, kening olib keldingizmi? Assalomu alaykum. Bo'lar ekan mana er xotin kelsa. Qizim. Qizingiz? Jiyanim. Jiyan. Bular sizga to'g'ri maslahat beradiganlar. Bo'ldi. Mani niyatim sizga avtomobil. Eng katta yutuqni men sizga tilayman. Ibrohim aka, keling, keyingi ishtirokchini aniqlab berasiz. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Random programmasi orqali tasodifiy tarzda o'yinimizga kelishi kutilayotgan keyingi o'yin ishtirokchisini telefon raqamlarini hammasini e'lon qilsak bo'ladi. Faqat 4 ta raqamni e'lon qilaman. Mana shu raqamlarga ham bemalol qo'ng'iroq ko'rsanglar bo'ladi. Bizda yolg'on yo'q, hammasi rost. Demak, 8958 abonentini biz tabriklaymiz. 8958 sizni kutamiz. Omad shouga keling. Sovg'alarni olib keting. Omadingizni sinab ko'ring. Ibrohim aka, sizga katta rahmat. Sog' bo'ling. Joyingizga kelasiz bo'ladi. Mana bu qarsaklar sizga. Rahmat. Xo'sh, qadrli teletomoshabinlar, mening yurtim telekanali Omad shou teleoyini davom etmoqda. Navbatdagi o'yin ishtirokchisi bilan tanishamiz. Bunaqasi kamdan-kam bo'ladi. Yana Farg'ona. Adham Boymatov, qarsaklar. Assalomu alaykum. Ya assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarmaylar endi, rahmat. Omonmilar? Farg'onani qayerdan? Qo'qonda Yaypanadan. Qo'qonga qarsanglar bo'lsa, Yaypanda akam ketdilar, Atqamjon. Ko'rganingizdan juda ham xursandmiz. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Ham shofyor, ham ekskavatorchik. Karyerlarda ishlaymiz. Karyer. Aha. Yaxshi. Qanaqa kelib qoldingiz? Yo, Omad shouga Jesko bilan LCD'dan chiqib. Nechta jo'natdingiz? Har bir 50 ga 60 ta bor. Do'stlar. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xo'p, telefon bo'ldimi keyin sizga? Telefon bo'ldi. Xo'p, nima deyshti? Shunaqa, Omad shoudan meni taqlayapsiz. O'yinga taklif qilamiz. O'yinga taklif qilamiz deyshti. Bo'ldi, xo'p deb keldik mana. Ishondingizmi? Ishondik aka. Qaysi raqamdan qilishdi? 4 ta 7 dan. 4 ta 7 dan qo'ng'iroq qilishdi. Qo'ng'iroq qilishdi. Keyin qo'ni qo'shilib bildimi ketayotganingizni? Ha, bilishdi. Kimlar bilan keldingiz? Qizim, akamni qizlari, o'g'illari. Ha, jiyanlar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi sizlardan to'g'ri maslahat chiqarmikin? Butun yosh bolalarni yig'ib kelibsiz-ku. Hadi, xudo xolasa. Ha? 10 million chiqsa olarlam, olmaylam, eti oldimdan. Olamiz. Yo, mashinaga kelmaganmisizlar? Yo, mana singlim hozir qarang, dadangizlar. Amakimlar. Amakingiz. Hozir mana o'ynamasdan 5 million bersam qaytib ketasizlarmi? Yo'q. Yo'q. Nimaga? 10 million bersam qaytib ketamiz. Ha. Yaxshi. Xo'p. Aka, sizga ham omad tilaymiz. Keling, keyingi ishtirokchilarni aniqlab berasiz. Shunda kompyuterimizni knopkasini shunda bossangiz o'yinimizga, Omad shou teleoyiniga kelish kutilayotgan, bu yoqqa o'tib olasiz. Keyingi ishtirokchimizni telefon raqamlari sizga ham xuddi shunaqa aniqlab berilgan. Random programmasi orqali tasodifiy tarzda diqqatimizni monitorga qaratamiz va oxirgi 4 ta raqam. Demak, 9401 abonentini biz tabriklaymiz. 9401 abonenti. Siz agarda bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, mening yurtim telekanaliga Omad shou teleoyinida sizni kutamiz. Sizga ham omad yor bo'lsin. Yana bitta narsani so'rab olay, mana telefoningiz chiqdi-yu, endi tanish bilish, masalan, begonalar ham shu ko'rganlar qo'ng'iroq qildimi sizga? Ha, 300 tacha qo'ng'iroq bo'ldi. Siz o'zingizga nima dedingiz? Bemalol alo deb kechasi ham gaplashib o'tirdingiz. Yo'q, kechqurun bizda ishlamaydi telefon. Nimaga, svet yo'qmi? Yo'q, antenna chiqmaydi, bilaringga. Atqamjon Boymatovga biz omad tilaymiz va joyingizga kuzatib qo'yamiz. Mana 3-chi ishtirokchimizni kutib olishga tayyormisizlar? Bugun ko'z tegmasin, bilasizlarmi nimadan xursandman? Bir-biridan nima deydi, shinavanda, bir-biridan yaxshi muomala qiladigan zo'r ishtirokchilar kelishdi. Samimiy, beg'ubor. Shularga alohida bitta qarsak chalib qo'yasiz. Demak, Omad shou teleoyinida keyingi ishtirokchimizni e'lon qilamiz. Sanjar Jo'rayev, Jizzax. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sanjar, ko'rganingizdan juda ham xursandmiz. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Yangiobod tumani obodonlashtirishda ishlayman, boshqarmasi. Yaxshi, kim bilan keldingiz? Tog'am, jiyanlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jizzaxdan keldinglar? Keldik. Jizzax qayerida? Yangiobod, Balanchaqir qishlog'idan. Aynan. Kimlar bular? Kimlar? Kimlar o'tir? Tog'amlar. Tog'ingiz yana bu yoq. Jiyanim. Jiyan. Jiyanim ikki. İkkita jiyan. Foydasi bo'larmi-kun bularni? Alhamdulillah. Maslahat berishadi. Davolasin. Bo'ldi. Maqsad, maqsaddan gapiring. Nima keldingiz? Maqsad. Omadimni sinab ko'ramiz. Nima bo'lsa ham tavakkal. Omad. Nasib. Nasib qilgan. Yaxshi. Nima oluvdingiz? LCD'mi, Jesco'mi? Jesco sharbatlarini. Nechta? 20 tadan ko'proq. 24 ta har xil. 24 ta.
24 tane bir günde jönettiniz mi? Oturup alıp bir gün jönetip, ertek ertek jönetlerden oturduğunuz mu? Bir neçe var atladı. Bir neçe var atladı. Jönetip jönetip tınmadınız. Barbar kelemen, barbar çıkamam dedim. Niyet kılıyordunuz. Niyet kılıyordunuz. Yakşı. Sancar Bey'e masuliyetli vazife yükletileri kelim. Kengi iştirakçını anıkla berasız. Kadırlı til tomoşimin dostlar kelim. Dikkatimizi anı monitörge karatamız ve kengi oyunumuzge kelişi kütülüyetken sizi hem şunakı ilan kılışken değil. Şunakı oyun iştirakçısı anıkla bergen. Kengi oyun iştirakçısını telefon rakamlarının okurge tur rakamını ilan kılaman 1808 abonenti tabirikliyimiz. 1808 biz sizi Omad Show'da kütamız. Sizge omad iliyimiz. Cönze gelesiz böyle de karşı ilanayamışsınlar. Eslat otamız, kursatuğumuz boş homisi, Jesko şarbatları ve LST çoyları. Kursatuğumuz homisi, Giperdarant savdo belgisi. Giperdarant, bu dezodoranttan oldun işletilediyen vositte. Özbekistan'da işlep çıkarılgen, şahar doğruhanalardan soray. Aziz Siltomoşumin dostlar, eğer de siz Omad Show tele oyunu da iştirak etişi niyat kıyken bu siz, bana şu mahsulatlarını harit kılıp, dokonga kırıp, stikkeri uçurup, bimalol, elitor 00 kıskara kamigi esimiz cunetasılı, Omadiz kulüp boksa siz oyun iştirakçısıge aylenasız. Şundagine biz sizni, bana şu sahnede kımet boho soğukalar bulan silinize. Demek aziz stil tomoshabin dostlar, Omad Show tele oyunini boshlasak bo'ladi. Ishtirokchilarimiz tayyor, men tayyor. Muxlislar kutishyapti, kimga nima nasib qiladi. Oyun qonun qoidasidan xabaringlar bor? Bormi? Yana shunday bo'lsa ham men e'lon qilishim kerak. Qarshilarda baraban, barabanda 40 ta yo'lak, 11 ta sariq yo'lagimizda 500 ming so'mdan 10 million so'mgacha bo'lgan pul yutuqlari. 4 ta yashil yo'lakda esa homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar to'plami. Ko'k yo'laklarimizda 17 ta maishiy texnika va 1 ta qizil yo'lakda Spark avtomobili o'ynaladi. Bitta oq yo'lagimiz bor, hech narsa tushsa, hech narsa tushmagan bo'ladi. Va sizlar eng asosiysi qora yo'laklardan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Mana shu qora yo'laklar sizni o'yindan chiqarib yuboradi. Va har bir ishtirokchimizga baraban aylantirish uchun 3 martadan imkoniyat beramiz. Siz baraban aylantirib aniqlab bergan sovg'a yoningizda turgan akamizga tushadi, siz aylantirgan sovg'a sizga tushadi. Tushunarli? Tayyormisizlar? 3 ishtirokchimizga omad tilaymiz. Birinchi bo'lib baraban aylantirish uchun imkoniyatni Farg'onadan, Bag'londan kelgan Ibrohimjon akamiz Ahmedov aylantiradi. Aylantirishdan oldin okay. 5 million pul beraman. Xolasiz. Hozir 5 million beraman. Shuna 5 millionni olasiz, bola chaqani olasiz, ketasiz. Okay. O'ylab ko'ring. O'yin tark etasiz. Hozir salom yo'llashib tushib qolishi mumkin. Xomiydan sovg'a, qora, bankrot ko'ryapsiz. Bilib bo'lmaydi. Jiyanlash o'tamsizmi? O'yinni boshlashdan oldin 5 million beraman. Xolasizlar osilni o'yinni tark etsizlar, xolasizlar o'ynasizlar. Bizga farqi yo'q. Nima deysiz? Omadlaringizni olsinlar. Ha? O'ynayman. O'ynaysiz. Maslahat qilmaysiz? Yo'q. 5 million. Tayyormisiz? Boshladik. Yaxshilar barabanni aylantiras, sovg'a yoningizda turgan Qo'qondan Atqamjonga sovg'a aniqlanadi. Qarsingizlar. Atqamjon? Ha? Men kulvas. Demak, diqqatimizni barabanga qaratamiz va bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan, Qo'qondan tashrif buyurgan Atqamjon Boymatovga qaysi sovg'ada bizni barabanimizni strelkasi to'xtaydi. Nimagadir muxlislar qo'llab-quvvatlashmayapti, nimagadir kayfiyatingizlar yo'q. Diqqatimizni barabanga qaratamiz va qaysi sovg'ada baraban strelkasi to'xtaydi. Hayajonli lahzalar aziz til tomoshabin do'stlar. Ana to'xtinglar. Rasa gaplashadigan vaqt yetib keldi. Mayn, to'rs netdimi? Bu odam rasa ko'p ko'rgan odamga o'xshayapti, deb 9 millionni mensimaydi bu odam. Olmasalar ham kerak. Atqam aka, mana qarang, bittada sizga 9 million tushdi. Men 5 million sizga hali taqdim qilmadim-ku, 9 million tushdi. Nima qilamiz? Maslahat qilasizmi? Qani, qayerda o'tirishibdi? Ha, o'rtada o'tirish. Ha, mana jiyanlar. Ha, shu Mirzo jiyanim nima deysiz o'sha? Mirzo? Muhammad Mirzo. Muhammad Mirzo. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nechinchi sinf? 5-chi sinf. Beshga yetdi. 35. Mana biz bitta qarsi ichar bilan yana mana. Bular qani? O'tgan sabab 44 bittasi. Mana amakingizmilar? Ha. Aytyaptilar, Muhammad Rizo nima desa shu deyaptilar. Nima qilamiz, ukam? Spark yutgani kelganmiz. Bo'lma.
Qadrli seni tomoshabin do'stlar, bunaqasi kamdan kam bo'ladi. 9 million berdim, olmadilar. O'yinni davom ettiramizmi yo 9 millionni olamizmi? Gapir. O'zingiz gapiring. Davom ettiramiz aka. Davom ettiramiz. Qarsangizlar. Gap so'z bo'lsin bilmas. Xo'p, 9 million yomon emas edi. Biz Maftunaxonni taklif qilamiz. 9 millionni barabandan olib tashlaymiz. Yomon emas edi lekin Muhammad Rizo, kechonim, hali bitta kartochka bilan qaytmasangiz bo'ldi. 9 million o'yindan chiqib ketadi va ana endi men o'zim olardim. Kam. Olardim. Ana endi Atxam akamiz barabanni aylantirib Sanjarbek do'stimizga birorta bir sovg'ani yaxshilab mehr berib. Qarsangizlar. Xo'p, Sanjar, 9 million tushganda olarmidingiz, gapingiz? O'ynardim. O'ynarmidingiz siz hammi? Bugun boshqacha odamlar kelganmi? Hammaning niyati mashinadan bilmayman. Xo'p, ko'ramiz, ha? Demak, menimcha bu ishtirokchilarimizning hammalarining maqsadlari avtomobil, Spark ga kelishibdi. Gap so'z bo'lishimiz omad tilaymiz va diqqatimizni yaxshilab barabanga qaratamiz. Qarsangizlar. Judayam to'g'ri tanlov qarab turamiz, demak. Yo, sezdinglarmi? Sezdinglar? Spark kimdo keldi-di? Kimdo bankrotdan o'tdi-di? Kani multivarkadan bundan o'tib turib, 4 milliondan bundan o'tib, gaz plita tushdi. O'ynaymiz. O'yin davom ettiramiz. Maslahat qiladiganlar bormi o'zi? Gaplashingmi do? Qani? Gaz plita tekingi. Bitti sharbatga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xormi yaxshimisiz? Rahmat o'zingizga. Jizzaxdan kelganlarga salomlar. Yaxshimisizlar? Yaxshi xudoga. Yomon sovg'a tushmadi. Ya bundan ham yaxshilari bo'lishi mumkin, hali davom etadi. Bundan yomonlari ham bo'lishi mumkin. Yo, bundan yaxshilari. Yaxshiga kutamiz faqat. Ha, qani 9 million tushdi. Gaz plita tushdi. Ko'z demasin yomon emas bugun. Lekin oxir bahay bo'lsin. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi oxirgisi. Bo'lsin. O'yin davom ettiramiz. Davom ettiramiz. Bo'ldi. Maftunaxonni taklif qilamiz. Maftunaxon keling, gaz plitani olib tashlaysiz. Gaz plita ham yomon emas edi-da, o'rtoqlar. Demak, Jizzaxda tashrif buyurgan Sanjar Jo'rayev o'yin ishtirokchisi barabanni yaxshilab aylantirib, Ibrohimjon Ahmedovga Farg'onaga sovg'ani qilib berishlar kerak. Yaxshilab, mehr bormi, mehr? Qarsangizlar. Ibrohim aka, 9 millionni olarmidingiz? Omad endi. Omad endi. Yo, gaz plitani olarmidingiz? Maslahat qilib, gaz bilsan olmasin. Lekin 9 million o'ylab ko'rardingiz. O'ylab ko'rardim. Mana bu o'ylab ko'rmasdan olardim, aka. Nimagadir qo'llab-quvvatlamayapsizlar. Xo'sh, tomosha qilamiz. Farg'onadan, Marg'ilondan tashrif buyurgan ishtirokchimiz Ibrohimjon Ahmedov. Xo'sh. LC energiya to'plami, o'qishlaringiz. Bizni homiylarimiz tomonidan taqdim etilgan mana shu mahsulotlar. Nima qilamiz? O'ynaymiz. 40 ta beraman, 40 ta jo'natasiz. 40 ta boshqatdan o'chirasiz, jo'natib turasiz, 40 kun jo'natasiz. Xolasiz. Davom ettiramiz. O'ynaymiz. O'ynaymiz. Maslahat ham qilmaysiz? Yo'q. Bo'ldi. Maftunaxonni taklif qilamiz va LC energiya to'plamini o'yindan barabandan chiqarib yuboramiz. Aziz til tomoshabin do'stlar, har bitta ishtirokchimiz bitta-bittadan imkoniyatdan mahrum bo'lishdi, ko'rdinglar. Bittalariga LC energiya to'plami, bittalariga gaz plita, bittalariga 9 million pul mukofot tushdi. Hayajonli lahzalar. Ikkitadan imkoniyat bor. Qo'llab-quvvatlab turmasa bo'lmaydi. Ana endi Ibrohimjon akamiz yaxshilab aylantirib, yo'llarda zo'r kayfiyatda turgan Atxamjon akamga nimandir aniq qilib berasiz. Qarsinglar bo'lsin. Baqari 9 million olmadingiz. Hozir 10 million tusa olasizmi, olmaysizmi? Yana so'raysizmi? Jiyanim biladi aka. U kimning o'g'li u? Akamning o'g'illari. Akangiz o'zlar kesili bo'lmasmidi? Yo'q. Olib keldingiz. Olib keldim. Bo'ldi. Jiyaningiz siz ish qilib bankrot qilmasa bo'ldi. Roziman. Diqqatimizni qaratamiz va qaysi sovg'ada baraban strelkasi to'xtaydi. Xavfli vaziyat, juda ham bir hayajonli lahzalar. Xo'sh. million 4 million uxlab turibdilar. 4 million minus. Sababi 9 million berdim, olmadilar. 5 million tushdi. Nima qilamiz, aka? Jiyan bilan bo'lmaydi, qarang, oling. Men aytganimni qiling. Bu jiyan gapiryapti. 4 million yutib turibdi, shot o'zi. Roziman, aka? A! Mirzo aytganiga roziman. O'yin. Hoy bolakay, ko'zlarimga qara. Hoy bola, ko'zlarimga qara.
Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsang, mana bu amaki xonavayron bo'ladi. Nima qilamiz? O'yin. U kimi bolasi o'zi? Men qara, yana kichkina qizdan ham so'raylik, bering mikrofonni. Kim bo'ladi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingiz? Shohidaxon. Shohidaxon, katta qiz bo'ling, asal qiz ekansiz. Dadangizlami? Ha. Eting dadangizga 5 millionni olayapti, ketamiz deb eting. O'ynaymiz. A? O'ynaymiz. Shohidaxonga rahmat deymiz, biz Maftunaxonni taklif qilamiz. Maftunaxon keling, 5 million ham o'yindan chiqib ketadigan bo'ldi. Eh, nimalar bo'lyapti? Atqamjon, tayyorsiz? Tayyorman. Barabanni qattiq aylantirib, yonizda turgan Sanjarbek, Jizzaxdan tashrif buyurgan o'yinimiz ishtirokchisiga sovg'ani aniqlab berishingiz kerak. Faqat yaxshilab, mehr, mehr, mehr. Qarsigilar. Bugun juda ham bir o'zgacha ishtirokchilar. 9 millionni olishmadi, 5 millionni olishmadi, gaz plita olishmadi. Bularga nima kerak, men bilmayman. Antipda yosh bola o'tiribdi. O'yin, o'yin, jim o'tir. Bo'ldi, aralashma bolam. Xo'p, diqqatimizni barabanga qaratamiz. Qaysi sovg'ada baraban strelkasi to'xtaydi? Nimagadir qo'llab-quvvatlamayapsizlar. Guldiroz, davomiy qarsilar bo'lish kerak. Jesko sharbatini xarid qilgan o'yinimiz ishtirokchisiga sovg'a aniqlanadi. Hayajonli lahzalar, aziz til tomoshabin do'stlar. Qarsigilar. PlayStation tushdi. Marasi yaxshi ko'raman PlayStation. Bilasizmi? Hali futbol o'yini o'tirasiz-da? O'yin. Bundan oldin nima tushdi? Gaz plita. Gaz plita tushdi. Olmadilar. Mana PlayStation tushdi. Olmayaptilar. Hozir kukku bo'lishi ham mumkin. Olmad. Ko'jonim, nimalidir bo'lib keting, doma. Nima deysizlar? O'yin. Sizam yosh boladan 5 battar ekansiz. Yo, o'yinmi? Yo, pul yetmasgina. Bir qism berib ko'ringmi? O'yin, o'yin. Pul mul bermi-ya? Qancha taklif qilasiz? 300 ming beraman. Ya, bo'lmaydi, o'yin. 500 ming. O'yin. Hop, 2 million beraman. O'yin. Shuncha narsa berdim, ko'rdinglar? Endi bu yo'lni ko'ramiz. Maftunaxonni taklif qilamiz. Maftunaxon keling. Demak, PlayStation'da o'yindan olib tashlaymiz va ana endi Jizzaxdan tashrif buyurgan o'yinimiz ishtirokchisi Sanjarbek Ibrohim akamizga Marg'ilondan kelgan akamiz 5 million nomudsiz sizami? Omadingiz. Ha, tayyormisiz? Mehr, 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 kuch bormi? G'ayrat bormi? Yaxshilab. Qarsinglar bo'lsin. Xo'sh. Ay, sizning ikkinchi imkoniyat sizda. Birinchi bundan oldin nima tushdi? Esli choy tushdi. 5 million tushdimi? 5 million tushmadi, berdingiz. Ha, 5 million berdim. Qarsinglar bo'lish kerak, nimagadir qo'llab-quvvatlamayapmiz. Xo'sh. Qaysi sovg'a? Bu ikkinchi imkoniyat 4 million pul mukofoti. Aka 4 million, aka jonim. Qani, yangam qani? Ha, yanga? O'ynasinlar. Nima? O'ynasinlar. Mana qarang, aka. Nima qilamiz? Gapiring, aka jonim. 4 million. Mana, men ukam nimadir demoqchimilar, jiyanmi dedi? Olayman, aka, olay. A? Osillar, osillar. Nimani osillar? 4 million pulni. Nima deyapsiz? O'z bilan o'z gaplashyapsizmi? Mana qarang, mikrofonga gapiring. Nima dedingiz? O'ynasinlarmi? Yo'q, osillarmi? Osillar, osillar. Pullimi? Ha, pulni osillar. Voyda ketdi. Endi qaror qabul qilish o'zlariga havola. Men xohlasangiz o'yning, xohlasangiz 4 million. Yomon emas u. Kim beradi? Lekin farq turibdi. Oldim aka. Ha? Oldim. Pullimi? Pulni oldim. Gap so'z bo'lsin biroz. Mana haligi hech narsa olmagandan ko'ra 4 million olib ketganlar zo'rmi? Nimagadir ishlatadilar. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. Yurtdoshlarimizga qanaqa salomlar, niyatlar bor edi hali etuvdingiz ertalab? Marg'ilon xalqiga salom. Salom Marg'ilon. Hamkasabalarim, mana shu chopinlarga, 30-larga salom. Kamina bozori salom. Bo'ldi, gap so'z bo'lsin. Sog' bo'ling. 4 million muborak bo'lsin. Rahmat. Qarsingizlar, 4 million pul mukofotini topshiramiz. Maftunaxon. Keling, o'sha 4 millionni akamizga olib berasiz va fursatdan foydalanib butun Marg'ilonda bizni tomosha qilayotgan barcha vatandoshlarimizga alangali salomlar. Marg'ilon shahri o'zida turasizmi? Marg'ilon yaqin. Marg'ilonga yaqin, sentrga yaqin joyda. Juda ham yaxshi bo'ldi. Mana 4 million olqishlab qo'yamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, aka, ishlarga rivoj. Rahmat. Endi shuna chiqib ketmaysiz. Ham bittasi turibdi mana Farg'onadan kelgan. Okam, qali hammasi emas, sizga yana sovg'alarimiz bor ekan. Giperdarang savdo belgisidan ajoyib sovg'alar topshiriladi.
Akajon, endi siz shundan chiqib ketmaysiz. Yoningizda turgan mana bu juda ham bir xushchaqchaq okamiz borlar. Siz endi 4 millionni mensiz deysiz-ku, 9 millionni 1 tinga olmadi, deyman ham turgan yigit. Tashi yigitga ham nima bir chiqardi o'sha shiz. Zaholat. Mehr bir darbanni aylantirib ketasiz. Aha. Qarsanglar bo'lsa. Aka, sog' bo'ling, rahmat. Kelib turing. Rahmat. Salomat bo'ling. Sizlarda oxirgi imkoniyat, bilasizlar, nima chiqsa olasiz. Oxirgi imkoniyatingiz, ikkita imkoniyatingiz ketdi. 9 million tushdi, olmadingiz ki? 5 million. Uni ham olmadingiz. Nima qo'llab-quvvatlamaymiz? Bunaqa mart ishtirokchilar kamdan kam bo'ladi. Hozir ko'ramiz, nimada to'xtaydi. Baraban strelkasi nimada to'xtaydi va nima nasib qiladi? Qarsinglar. Keling. Bunaqa mart o'yin ishtirokchisiga ko'proq qarsanglar bo'lishi kerak. Nima edi ismlari? Muhammad Mirzo. Muhammad Mirzo, mikrofonni olib bo'ladi. Nima ish qilib qo'yding, bildingmi? Qilgan ishingni. 9 million ketdi, 5 million ketdi. Mana hech narsasiz bankrot bo'lib chiqib ketdilar o'yinda. Men ukajonim, men sizga aytdimmi, mana shu jiyaningiz siz bankrot qiladi dedimmi? 9 millionni oling dedimmi? Aytdimmi? Ha? Omad aka endi bu. Xafagarchilik yo'qmi? Yo'q, yo'q. Aka, shunchalik kelganimizga Xudoga shukr, ming bor. To'g'risini aytsam, sizni mana shu mardligingizga qoyil qoldim. Endi akangizni farzandlari qo'llab-quvvatlab turishibdi. Baribir maqsad Spark bo'lgan. Endi bu Omad show kimga nima nasib qiladi? Shu peshonasiga yozilgani. Hech qanday kamchilik yo'qmisa-da? Yo'q. Ha? Ukajonim. Yo'q. Yana o'ynaysizlarmi? Ha. Bo'l, bo'l, bo'l. Aka, sog' bo'ling. Aka, ha. Sizga ko'rsatuvimiz hamkoridan sovg'a topshiriladi. Gipertaran savdo belgisidan ajoyib sovg'alar. Gipertaran bu dezodorantdan oldin ishlatiladigan Koreya texnologiyasi bilan ishlab chiqarilgan O'zbekistonimizning mahsuloti. Xo'p, okamizga qarsak chalishingizdan oldin, kuzatishdan oldin Jizzaxdan tashrif buyurgan ishtirokchimizga barabanni yaxshilab aylantirib chiqib ketasiz. Yaxshilab. Mehr bering. Kuzatib qo'yamiz, sog' bo'ling. Bitta qarsak chalib qo'yinglar. Mart ishtirokchimiz, gap so'z bo'lishi mumkinmas. Sog' bo'ling. Ana endi Jizzaxdan tashrif buyurgan ishtirokchimiz. Ko'ramiz, Sanjar Jo'rayevga nimada to'xtaydi? Qaysi sovg'ada baraban strelkasi to'xtaydi? Gaz plitani olmadilar, PlayStation olmadilar. Ko'ramiz, nima nasib qilar ekan. Xo'p, Sanjar, yuragida nima o'tyapti? Ha? Hayajon. Hayajon bor. Diqqatimizni qaratamiz, olqishlab turamiz azizlar. Xo'sh. Qaysi? LSD choylar to'plami tushibdi, yomon emas. Men sizga bir savat LSD choy to'plamini beraman. Uyga borib Jizzaxda bemalol mana jiyanlarimni qarindoshlar bilan bildan o'chirib, 54 nurga jo'natib o'tirasizlar. Men sizga hali aytdim, gaz plitani oling dedimmi? Omad. Omad, omadingiz. PlayStation olganingizda ham anu bolalar bilan futbol o'ynab o'tirardinglar. Qannayu, yo'qdan ko'rib 20-30 ta jo'natdim deyotdilar. Ukajonim, yana bir marta imkoniyat berasizlarki, bu yerdan o'chiramiz, xudo xolisa yana kelamiz. Xudo xolisa shunaqa qilinglar. Men zerikib qolmayman mana bu yerda. Men berib yuborishim kerak-da, sababi mashina ko'p dedi, nima qiling? Sovg'a ko'p, sovg'a ko'p. Faqat omad hisob ketasizlar, bo'ldi. Sanjar, sizga rahmat. Sog' bo'ling, o'yinda ishtirok etganingiz uchun. Butun Jizzaxni sizni tomosha qilayotgan ishxona hamkasb yaqinligi salomlar, marhamat. Omad show ishtirokchilariga omad tilayman. Meni ko'rib turgan jamiki tanishlarimga, Uyamunga va tuman obodalashtirish bo'limi ishchilariga, xodimlariga alangali salom va meni duo qilib shu yerga jo'natgan bo'g'im, 90-ga kirgan bo'g'im bor. Duo qilib o'tiribdilar. Umrlari sog' bo'lsin. Vaqtingizga doimo sog' bo'lsin. Sog' bo'ling, rahmat. Xo'p. Maftunaxonni taklif qilamiz. Ko'rsatuvimiz xomisi Gipertaran savdo belgisidan ajoyib sovg'a sizga topshiriladi va LST to'plami sizga. Mana bugun yutgan narsangiz shu. Maftunaxon, Gipertaranni ham olib chiqing. Mana bemalol mamini yo'lda ichib, bemalol, ha, Jizzaxgacha qarsagilar. Mana bu ham sizga. Sog' bo'linglar, kuzatib qo'yamiz. Qarsanglar, rahmat. Sanjar, sog' bo'ling. Eh, mana shunaqa gaplar aizlar. Bu omad shou tele o'yini. Kimga nima nasib qiladi? Buni vaqt ko'rsatadi. Jesko sharbatlari, LST choylari, Gipertaran savdo belgisidan mahsulotlarni xarid qilib, jo'natinglar.
54.00 qisqa raqamiga. Bizda hozircha qisqacha tanaffus, ozginadan keyin yana ko'rishamiz. Bugungi ko'rsatuvimizda bir-biridan ajoyib bo'lgan ishtirokchilarimiz bizni quvontirishyapti. Mening yurtim telekanali Omad Show teleo'yini davom etadi. Keyingi uchlikni kutib olamiz. Ko'rsatuvimiz bosh homisi Jesco sharbati va LST choylari. Ko'rsatuvimiz hamkori Gipper Darant savdo belgisi. Gipper Darant bu Koreya texnologiyasi bo'yicha O'zbekistonda ishlab chiqarilgan sifatli mahsulot. Gipper Darant gigiyena Gipper Darantdan boshlanadi. Tayyor bo'lsangiz, ko'rsatuvimizga taklif etilgan keyingi ishtirokchilarimizni kutib olamiz. Sobirjon Bobonazarov, Samarqand. Marhamat. Assalomu alaykum. Xormi. Yaxshimisiz? Sobirjon aka, ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Lift zavodda ishlayman, selektor bo'lib. Lift? Lift zavodda? Lift qurasizlarmi? Domlarga. Qayerda joylashgan? Samarqand shahrida. Men lekin hozir bu insondan o'zim uchun katta bir ma'lumot oldim. Demak, Samarqandda lift ishlab chiqarilayotgan ekan. Qoyil qolish kerak o'rtoqlar. Kim bilan keldingiz, Sobirjon? Onam. Turmush o'rtog'im. Onaxon, kenim. Jiyanim. O'g'il, Ozodbek. Yaxshi. Assalomu alaykum. Onaxon, yaxshi keldingizmi? Samarqandni qatida. Samarqandni Qo'shirbat rayonida. Joningiz sog' bo'lsin. Jo'sh qishlog'i. Toz mahallasidan. Onam, mana ko'rdingizmi? Bir hafta oldin men Samarqandga, Pastirg'omga kobil topar berdim. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Joningiz sog' bo'lsin. Juda ham yaxshi. Nechta xarid qildingiz? Nima oldingiz o'zingiz? Jesko oldim. Jesko, nechta? Bir 20 ta, 30 ta yaqin bo'ldi. Shu jiyanlarga olib kelib, o'chirib chiqmaganicha o'g'limiz har kuni to'polon qiladi. Demak, sizni qo'llab-quvvatlaydiganlar bor, men bundan juda ham xursandman. Endi esa sizga sharafli vazifa yuklatiladi. Keyingi ishtirokchini aniqlab berasiz, keling. Xo'sh, Sobirjon Bobonazarov tomonidan keyingi ishtirokchimiz aniqlanadi. Diqqatimizni monitorga qaratamiz va random programmasi orqali tasodifiy tarzda qaysi ishtirokchi keladilar. Telefon raqamlarining oxirgi 4 ta raqamini e'lon qilaman. Xo'sh, bu 4431 abonentini biz kutamiz. 4431 abonenti, keling, biz sizni Omad Show'da kutamiz. Sobirjon, omad tilaymiz, joyingizga kelsangiz bo'ladi. Qarshi chalib qo'yinglar, nimaga unaqa g'amga o'tiribsizlar? Omad Show tele o'yini. Yuqori haroratli kayfiyatda davom etamiz. Nilufarxon Saydaliyeva. Qayerda? Etil. A? Voy, qarindoshlar shu yerdagini. Farg'ona, keling. Farg'ona juda aktiv, juda ham ko'p esimizga kelyapti. Assalomu alaykum, Nilufarxon. Yaxshimisiz? Kayfiyat qanaqa? Juda yaxshi. Sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Nilufarxon, siz Farg'onadan qayerdan? Buvayda rayonidan. Yo'q, ko'rdingizmi? Men yaqinda Yozyovonga sparko bor berdim. Takalli qishlog'ida istiqomat qiladigan Ra'noxon ismli yurtdoshimizga avtomobil nasib qildi. O'zim olib borib berdim. Keldilarmi? Pochta qani? Mana o'tiribdilar. Ya assalomu alaykum. Qarshi chiqdinglar. Mana. Yaxshimisiz? Rahmat. Charchamay. Ko'rganimizdan xursandmiz. Kimni bilan keldinglar? O'g'ilcha. Aha. Qaynog'am, akalari. Nima ish bilan shug'ullanasiz? O'qituvchiman. O'q, o'qituvchi ekanlar, bitta qarsak chalib qo'yasizlar. Qaysi fandan? Boshlang'ich. Juda ham yaxshi. Keling, Nilufarxon. Keyingi ishtirokchimizni aniqlab berasiz. Mana shu kompyuterimizdan knopkasini shuna bosib olsangiz bo'ldi. Keyingi o'yinga kelishi kutilayotgan Nilufarxon. Bu yoqqa o'tib olamiz. Keyingi o'yinga kelishi kutilayotgan ishtirokchimizni telefon raqamlarini, oxirgi 4 ta raqamini e'lon qilamiz. Demak, bu vatandoshimizning telefon raqamlari 7147 abonenti. Biz sizni kutamiz. Omad Show'da siz omadingizni sinab ko'rsangiz bo'ladi. Nilufarxonga ham omad tilaymiz. Mana bu qarsaklar sizga joy egallasangiz bo'ladi. Nimagadir men hayron qolganman-da. Bilasizlarmi nimaga? Farg'ona zo'r qatnashyapti. Bilasizlar? Undan oldin Namangan zo'r qatnashyapti deb. Keyin Samarqand ham zo'r qatnashyapti, bilasizlar? Keyingi ishtirokchimiz Samarqanddan yana. Ravshan Shakarov, qarsakinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xormi, yaxshimisiz? Ravshanbek. Xudoga shukr. Kayfiyat? A'lo darajada. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Bolalar sport o'smirlar maktabida murabbiy ishlayman. Yunon rum kurashi bo'yicha. Yunon rum kurashi bo'yicha o'zingiz kurashchimisiz? Qaraq kelib qoldingiz, gapirib bering. Qo'lchalar shu yangi yil arafasida sok olishni taklif qildi. Nima? Jesco mi? Jesco esli. Aha. Shu ikkalasidan oldik. Shu yangi yil. Nechta oluvdinglar? 20 ta unisidan, 20 ta mumsidan. Aha.
Kızık değilim, korsat yok ya. Aynı zamanda kor değilim, karısı ile. Hemen başını bir tat. Hemen başını bir var oğlum ha. Kime karısı iz? Hadi hop gelin dedi mi? Aha. Hop gelin dedi. Hop gelin, uçur değil, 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 uçur değil. Ahire sizi kongurak buldu. Azizler eğer de sizi hem kongurak bulsa, Omad şovuda sizi, Omad iskülü baktı, biz sizi taklif kılamız sizi işan meyli. Fakat yine 97 kodu bilen 217 to'rtta yetti abonenti sizga qo'ng'iroq qilsa, siz bilingki, siz Omad shou o'yinida ishtirok etasiz. Xo'p, Ravshan, sizga ham omad tilaymiz, keling. Marhamat qilasiz, keyingi ishtirokchini aniqlab berasiz. Klonka shuna bosvoras bo'ldi. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Samarqandlik ishtirokchimiz Ravshanbek tomonidan aniqlab berilgan random programmasi orqali tasodifiy ko'rsatuvimizga taklif etilishi kutilayotgan İştirakçımızın telefon rakamları 60.07 Demek 60.07 Biz sizi kutamız. Gelin, oynayın ve yutayın. Omatılıyımız, Joyce'e gelin siz böyle de. Bu iş kurumatlı iştirakçıyla tayyar mısınız? Keyfiyat kanakı. Bu şaşmazdan, yaş keyfiyatı. Bugün bayram ona tarzda bana şu Omad Show telefonunu ötkizişimiz kere konu koyduğundan haberiyle bu. Tayyar mısınız? Tayyar mısınız? Eslat odamız korsatuğumuz boş komisi Jesko şarbatları ve LST çoyları. Korsatuğumuz komisi Giperdarant savdo belgisi. Aynen bana şu mahsulotlarını harit kılasız. Kutu üstündeki stikerini uçurup 54.00 kısa rakamı SMS yönetesiz. Bu oyunda İştirak etiş üçün yagona yol fakat şu, başka yolu yok. Ha, darvoqa bizni Instagram'da, Facebook'da, Telegram'da, umuman ijtimoiy tarmoqlarda bemalol kuzatib borsangiz bo'ladi va YouTube kanallarda ham ko'rsatuvlarimizni diqqat bilan boshqa shahardagi, boshqa respublikadagi vatandoshlarimiz ham ko'rish imkoniyatiga ega. Agarda siz biz bilan birga hamkorlik qilishni niyat qilgan bo'lsangiz yoki o'z reklamangizni bizni ko'rsatuvimizda joylashtirmoqchi bo'lsangiz, ushbu telefon raqamlariga murojaat qiling. Hamkorlar uchun telefon raqamlar quyidagicha. Demak, Samarqanddan tashrif buyurgan birinchi ishtirokchimiz Sobir Bobonazarov, yonlarida turgan Nilufarxon Saidaliyevaga sovg'ani aniqlab beradilar. Mehr berib, kuch bilan yaxshilab aylantiramiz, marhamat. Olqishlab, qo'llab, quvvatlab turamiz, qadrli teletomoshabin do'stlar. Bu Omad Show teleoyini mening yurtim telekanalida. Bilasizlar, har bir yilda 3-tadan imkoniyat bor. Undan oldin Nilufarxon xolasiz, 3 million pul beraman-da, o'yinni to'xtatam. O'ynab ko'raylik. Bo'ldi, o'ynaymiz. Demak, diqqatimizni parabanga qaratamiz, qaysi sovg'a Nilufarxonga tushadi? Farg'onadan tashrif buyurgan ajoyib ishtirokchimizga xush. Qaysi sovg'a? Ha? Qarsaylar, qarsaylar, qarsaylar. 5 million pul mukofoti. Men 3 million berdim. Omadli. 5 million. O'rtoqlar. Qo'sh, Nilufarxon. Olamiz. Nima? Olaveramiz. Pochcha. Pochcha. Okagina, balkim Spark yutib ketarlar. Birinchisi boshqalar, hali omad. Naqd ham. Naqd asal. Qarsaylamaymisizlar? 5 million pul mukofotini topshiramiz, Nilufarxon, keling. Endi men xursandman-da, sababi mana boshlang'ich sinfga dars beradigan o'qituvchimizga 5 million pul mukofoti chiqqanidan juda ham xursandman. Maftunaxon, keling. 5 million pulni olib beramiz Nilufarxonga. Xo'p, nechta bolaga tahsil berasiz maktabda? 30 ta, 40 ta? 37 ta. 37 ta bitta sinfda. Bitta sinfda. Bizga o'xshagan aqlli bolalar bormi yoki kammi? Xudo xolasi bizani. Xudo xolasi. Bo'ladi, albatta, bizani yoshlarimiz, bizani kelajagimiz, bizani farzandlarimiz bizdan-da baxtli, bizdan-da zo'r bo'lishi kerak. 5 million. Nilufarxon, sizni oynay jahonda hozir mana Farg'onada juda ham ko'p yurtdoshlarimiz sizni taniydigan, o'sha o'quvchilaringiz, ularning ota-onalari, maktab o'qituvchilari, qomu qarindoshlar qanaqa niyatlar bor? Avvalan bor, assalomu alaykum. Barcha shu Buvayda tumanidagi Bachqir qishlog'idagi meni tanigan hamma qo'ni-qo'shnilarga, mahalladoshlarga va 10-chi maktab jamoasiga, 4-chi B o'quvchilariga hamda uyda bizi duo qilib kutib o'tirgan ayajonimga, o'g'lim, qizimga salom yo'llayman. Baxtimizga hamisha sog' bo'lishsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Ko'rsatuvimiz homisi Giperdarant savdo belgisidan ajoyib sovg'alar topshiramiz. Nilufarxon, qarang.
Jesko olumi deyli, institutmi, qaysi biri? Jesko sharbati olumi deyli. Endi bundan keyin ham ichasizlarmi? Yo'q, bo'ldimi? 5 million bo'ldi. Pochcha nima qilamiz bu yoqqa? Kelasizlarmi yana? Kutingmi? Endi mana bu ikkita akamiz qolishdi. Yoningizda turgan ajoyib bo'lgan bizani ishtirokchimiz Ravshan Shakarov Samarqanddan kelgan akamizga birorta bir sovg'ani siz belgilab berishingiz kerak. Barabanni yaxshilab aylantirib, o'yinni tark etasiz. Mana bu qarsaklar sizga. Marhamat, Dilfarxon, barabanni shuni aylantirib yuboring. Mehr berib, kuch berib, qarsaklar bo'lsin. Qani, Dilfarxon sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Yaxshilikni ko'rishlik, kuzatib qo'yamiz. Xo'p, Ravshan Shakarov 5 million tushganda olarmi deysiz? O'ynab ko'raman. O'ynab ko'rasiz. Yaxshi. Diqqatimizni barabanga qaratamiz. Xo'sh, ikkita ishtirokchi qoldi. Ikkaloligida hozircha 3 tadan imkoniyatligi bor va baraban strelkasi qaysi sovg'ada to'xtaydi? Diqqatimizni qaratamiz. Hayajonli lahzalar aziz til tomoshabin do'stlar. Xo'sh, nahotki. Ravshanjon keling. Men to'g'risi xafaman. Bilasizmi nimaga? Okam bankrot bo'ldilar. 10 milliondan shuna o'tdi, bankrot bo'lib qoldi. Endi bu o'yindi. Roshanaga sizga bankrot nasib qilgan ekan. Mana qarang, qop-qora yo'liga tushdingiz. Bankrot degani bu bankrot degani. Shunga katta tushunamanmi? Yo'q. Onam qanli, qaniq uydigilar, qarindoshlar, samarqandliklar, men mazam bo'lmayapti to'g'risi. Yaxshimi hammasi? Xafagarsizlik yo'qmi? Mana kecha bir hafta bo'ldi Samarqandga mashina olib berdim. Endi bularga shu nasib qilgan ekan. Shuning uchun bu omad shou tele o'yini. Kimga nima tushadi, bu o'zi hal qiladi. Ravshan aka, kayfiyat tushmadi? Yo'q. Ko'rsatuvimiz homiylarni sovg'alarini topshiramiz. Olqishlab turamiz. Hiperdaran savdo belgisidan ajoyib sovg'a o'yinimiz ishtirokchisiga taqdim etiladi. Yurtdoshlarimizga qanaqa niyatlaringiz bor? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Butun O'zbekiston tinch bo'lsin. Avvalo yurtboshimiz omon bo'lsin. Samarqand viloyati Oqdaryo tumani bolalar o'smirlar sport maktabi direktoriga ham kattakon rahmat. Yana kelasizmi? O'yiningizni yana? Yo'q, bo'ldimi? Yo'q, o'ynaymiz. Xo'p. Ana endi mana bu yoningizda turgan ishtirokchimizga siz sovg'ani qilib berishingiz kerak. Barabanni yaxshilab aylantirib o'yinni tark etasiz. Mehr beramiz. Kuzatib qo'yamiz. Mana bu qarsaklar sizga. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'sh, Sobir bobo Nazarov, bu birinchi imkoniyat. Sizda uchta imkoniyat bor. Yomon emas, sizda eng hozir eng zo'r pozitsiyada turgansiz. Xo'sh, 5 million tushganda olarmidingiz? O'ynardik. Xohlasangiz, men sizni o'zingizga aylantirib beraman. Albatta. Diqqatimizni barabanga qaratamiz. Qarsak eshitilmayapti. Xo'sh, qaysi sovg'ada to'xtaydi? Samarqanddan tashrif buyurgan Jesko sharbatini. 9 million. Ma qaraylar, to'xtanglar, o'rtanglar. Bularda yana ikkita imkoniyati bor. Sabrjon aka, keling, ish chiqib qoldi, qarang. Qarang. Sizdagi baxtli insonlar kam bo'ladi, qarang. 9 million tushdi, 9 million naqd. Spark turibdi. Yana ikkita imkoniyatingiz bor. O'ylang. O'zingizga o'zingiz aylantirasiz, birov aylantirmaydi sizga. Xohlasangiz men aylantirib beraman. Hali sovg'alarimiz ko'p. Qani Samarqanddan kelganlar qani? Oling. Mikrofonni ber, bola. Onam, o'g'lingiz rosa baxtli ekan, sabab siz duo qilib o'tiribsiz. Balam, shu xudoning buyrug'i, mana shu kishilar shunday ularni o'ynatib tashkil qilibdi, bolalarni quvontirib. Shuning uchun keldim mana bolani quvontirib, shu 9 millionni ol. Onam, ikkita imkoniyat bor, ikkita. Ikkita imkoniyat bor. Onam, sizni Spark top ketishi mumkin bu. Yoki salom yo'llab ham chiqib ketishi mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Yangamga bering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz yanga? Rahmat. Siz kelibsiz omad shouga. Xayr, rahmat. Cholingiz hozir 9 million pulni qo'lga kiritdilar. Endi eshiting meni. Spark ikkita imkoniyati bor. Ha, olsin. Nima? 9 million. Sizdan bir tuzuqroq fikr chiqarib kelsam, siz ham ha olsin deysiz. Jiyan nima deydi jiyan? Jiyan. O'yinni o'g'li o'ynaganda, shu nima desa shu. Ha, kim o'ynagan o'zi? O'g'ilchasi o'ynagan. Ha, jiyanmi? Yana mikrofonni o'ziga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim assalom, ismingiz? Ozodbek. Ozodbek. Familiya? Ne'matov. Ha, men o'ylanman sal, Nazarbekovga o'xshash ketarkan-da. Qarang, Ozodbek. Adingizda hozir 9 million pul bor. Ya'ni ikkita imkoniyat bor. Spark turibdi. Dadangizda mashina bormi? Bor. Qaysi? Nima avtomobil bor? Jiguli. Jiguli. Jiguli ni Spark turibdi-ku o'rtoqlar. Pulni olsin.
Bo'ldi. Sizlarni tushundim. Oxirgi qarorni akam o'zlar qabul qiladilar. Xo'sh. Pulni olaman. Ha? Pulni olaman. 9 million pul mukofoti muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Biz Maftunaxonni taklif qilamiz va 9 million pul mukofotini sizga topshiramiz. 9 million olib bering. 9 million zuru. Sobir akamizga mana 9 million pul mukofoti muborak bo'lsin. Bu hali hammasi emas. Sizga ko'rsatuvimiz homiysi Gipertarant savdo belgisidan ajoyib sovg'alar topshiriladi. Marhamat, buni ham qabul qilib olasiz. Gigiyena Gipertarantdan boshlanadi. Koreya texnologiyasi bo'yicha O'zbekistonda ishlab chiqarilgan ajoyib mahsulotni topshirdik. Yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga, sizni tanigan hammaga, butun samarqandliklarga niyatlaringiz, marhamat. Samarqand viloyati, O'shrobod tumani, Toz qishlog'iga arangalik salom. Maftunaxonni taklif qilamiz, sovg'a chiqsinlar, onam ketdi, sovg'a bergim kelyapti. Qarsangizlar, Chesko savdo belgisida, ST savdo belgisida sharbat to'plami, onam sizga mana oqislab turamiz. Olib chiqib berasiz bir chekkadan o'tib. Qarsanglar bo'lsa endi. Onaxonimizga. Onaxon bitta maslahat. Buni faqat o'zingiz o'chirib jo'nating, xo'p? Menga qarang. Men shuncha nechalarni menga tanoqganlaring uchun rahmat aytinglar. Bundan ham ishlaring omadli bo'lsin. Sog' bo'ling. Qarsangiz onaxonimizga tabriklaymiz. Sikotakon rahmat ishlaringizda. Unum rivoj barokat tilaymiz. Yangam bilan qo'sha qaring. Omad shu tele o'yinini ko'proq yana tomosha qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, tabriklaymiz yana bir bor. Yaxshilikda ko'rishinglar. Salomat bo'ling, kuzatib qo'yamiz. Qarsangizlarni ham eslaysizlar. Voy, dahshat. To'rsdek timi. Mana olardim 9 million. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Jesko Sharbatova LC choylari, ko'rsatuvimiz homiysi Gipertarant savdo belgisi. Mana shu mahsulotlarni xarid qilinglar. Stikerni o'chiringlar. Elektor 00 qisqa raqamiga kelsangiz jo'natinglar. Omad kulib bo'lsa, mana shu hamma sovg'alarni olib ketinglar. Sovg'alarimiz juda ham ko'p. Yana bir narsa, tez kunda Omad shou tele o'yin ijodkorlari Tracker avtomobilini o'yinga qo'yamiz. To'g'risini aytsam, menda ham yo'q avtomobil hali. Men o'zim ham o'ylayapman, chiqmayapti. Nima qilay? Hamda kutyapman. Men telefonim chiqarmagan deb qarayapman, chiqmayapti. Nasib qilgani bo'ladi. Aziz teletomoshabin do'stlar, Omad shou tele o'yinini diqqat bilan kuzatib kelayotganlar, muxlislarimiz orasida bizni ko'rsatuvimizga ham e'tibor bilan mehr berib she'r yozib kelgan otaxonimiz bor ekanlar, bitta qarsak chalib qo'ysanglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omad shou juda ham chiroyli, qiziqarli va haqqoniy o'yin bo'layapti. Bir narsani aytmoqchiman, niyat qilib sukni olib ichinglar. Agar navoda ishtirok etish nasib qilmasa ham sukni ichasizlar-yu, pulinglar bekor ketmaydi-yu axir. Yaxshi niyat qilib Jesko LC'dan ichsangiz, Omad shouda Botirxon bilan birga o'ynaysiz. Goho Spark, goho bitta limon yutsangiz ham bir umrga eslab xursand bo'lgaysiz. Bu o'yinda g'iromlik qilmaysiz. Nasib etsa yomon sovg'a olmaysiz. Agar hadis ilmida aytadigan bo'lsak, gunohkor ham bo'lib qolmaysiz. Azizlarim, Jesko LC'dan iching, Gipertarantdan oling, Omad shouda ishtirok etasiz. Ishtirok etish nasib etmasa ham sog'lom, tetik va xursand bo'lib yurasiz. Rahmat. Rahmat. E'tibor uchun rahmat. Maftunaxondan sovg'a topshiriladi. Mana Jesko LC to'plamlari o'sha dodamizga, otaxonimizga. Otaxon rahmat, e'tibor uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlardagi muxlislarimiz boridan biz juda ham xursandmiz. Shu yosh kotda mana otaxonlarimiz, onaxonlarimiz, umuman Omad shou tele o'yinini muxlislari kundan kunga ko'paymoqda. Biz bundan faqat xursandmiz. Boshimiz osmonga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Qadrli teletomoshabin do'stlar, oldingi ko'rsatuvimizda agar diqqat bilan e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'rsatuvimiz intihosida 3ta ishtirokchimiz random programmasi orqali telefon, ya'ni smartfon o'ynalgan edi. Hozir diqqatingizni qaratsanglar, mana shu 3ta omadli, baxtli o'tgan ko'rsatuvimizda aniqlangan 3ta ishtirokchimiz haqida kichkinagina bir lavha tayyorlaganmiz va monitorga diqqatingizni qaratishingizni so'raymiz.
Men avval shu o'yinda qo'shimcha ishtirok sifatida qatnashdim va telefon yutdim va menga topshirishdi. Bu haqqoniy ekan, Jeskoga ishoninglar va ichinglar. 100 ta sharbatni sotib oldik. Maxfiy joyini o'chirib kod qilib jo'natib chiqdik. Qo'shimcha o'yinidan telefon yutib oldik. Haqiqatdan rost ekan, o'ylanglar. Omad shou o'yinda qatnashib, qo'shimcha ishtirokchi bo'lib, mana shu o'yinda eski choylardan telefon yutib oldim. O'ynanglar va yutinglar. Mana o'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Bugun ham yana 3 ta omadli, baxtli yurtdoshimizga gaz plitasi taqdim etiladi. Ular o'yinda ishtirok etishmaydi. 3 ta gaz plita sohibini aniqlaymiz. Aniqlab berish uchun esa biz ajoyib ijodkor, estradamizning yorqin yulduzlaridan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzatilla Ibrohimov xo'ja guruhini taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizga xush kelibsiz. Omad shouda ko'rganimdan juda ham xursandman. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Xush kelibsizlar. Omad shou mana sahnasidan baravan, mana sharbatlarimiz, mana monitor sizga mas'uliyat. Mashina qani, mashina shundan gap. Yo'q, mashina mana o'kin, Spark. Mana Kobalt o'tgan safar ko'rdingizmi? Ko'rdim, ko'rdim. O'tgan safar ham ko'rdim, undan oldingi safar ham ko'rdim. Har qoraqalpoqli yigit hammani ko'zini o'ynatib mashina yetib ketganini ham. Ha, kecha ko'rmadingizmi? 2 ta mashina berdimi o'ki? Samarqandga Kobalt ketdi, Farg'onaga Spark ketdi. Keling, mana kompyuterimiz ham mana knopkasini oldiga taklif qilamiz-da, hozir siz random programmasi orqali 3 ta omadli gaz plita sohiblarini aniqlab beradilar. Shuna bosib yuborasiz. Diqqatimizni monitorga qaratamiz mana Izzatga. Hamma ko'rinadi. Keling, bu yondan ko'ramiz. Qaysi omadli, baxtli yurtdoshimizga gaz plitasi nasib etadi? Xo'sh, bu 2364 abonenti Izzatga sizning qo'lingiz bilan mana shu 2364 abonenti gaz plitali bo'ldi. Qalay, aka? Juda ham ajoyib. Yana bitta imkoniyat beramiz, aka. Qarsak chalib, olqishlab turinglar, balkim sizlar chiqib qolarsizlar. Xo'sh, keyingi ishtirokchimizga ham gaz plitasi taqdim etiladi. Omad shou tele o'yinidan, mening yurtim telekanaldan. Demak, diqqatimizni yana monitorga qaratamiz. Bu baxtli vatandoshimizning telefon raqamlari 44 51. 44-51 abonenti, biz sizni tabriklaymiz. Sizga gaz plita muborak bo'lsin. Yaxshimi? Yo'q, joyda hali sharbatga gaz plita berib yuboramiz. Keling, yana bitta, aka. Uchinchisi ham. Bu ham omadli bo'lsa, omadli albatta. Rahmat. Butun umr shu gaz yoqqan odam emasmi? Yaxshi. Xo'ja guruhi Izzat Ibrohimov kelib turib, kinotgan bosuvda gaz plitali bo'ldi, choylar qaynatdi, ovqatlar qilib. Demak, oxirgi 3-chi gaz plita egasi 57-40 abonentini tabriklaymiz. Uchala mana shu monitorda hozir raqamlari e'lon qilingan vatandoshlarimizga gaz plita muborak bo'lsin. Ana endi Maftunaxonni taklif qilamiz. Endi kelgan muxlislarimiz orasida bir omadli, baxtli bo'lgan birorta bir vatandoshimizni aniqlab berasiz. Xo'sh, diqqat. Bir ekan. Birinchi raqam. Kim birinchi raqam? Birinchi raqam. Keling. Keling. Yana bitta, yana bitta oling, yana bitta oling, aka. Shu yerda muxlislar xafa bo'lishmasin. Yana bitta. 7. 7-chi raqam, keling. Bo'ldi. Mana 2 ta omad, keling. Onaxon, bitta qarsak chalib qo'yinglar. Keling, onaxon. Assalomu alaykum. Keling. Mana sizga ko'rsatuvimiz homiylardan ajoyib sovg'alarni topshiramiz. Marhamat. Aha, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Bu hali hammasi emas, onam. Shohruxxonni konsertiga chiqdi. Siyasmi yo'q, men o'zim bomusha deganlar, navaralar. Ha, sizlarni ham omadlaringizni bersin. Oilaviy baxt, sog'lik, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bitta qarsak chalib qo'yasizlar. Ashiq ichiga bitta qarsak bo'lsin. Izzatilla Ibrohimov xo'ja guruhi. Izzatillaga ko'rganimdan juda ham xursand bo'ldim. Omad shouda yurtdoshlarimizga ajoyib sovg'alarni kundan-kun taqdim etyapmiz. Bundan ham xursandmiz va sizga ham olib qo'yganingizga sovg'amiz bor. Ko'rsatuvimiz homiylaridan ajoyib sovg'alarni topshiramiz, ruxsat bersanglar. Maftunaxon, mana bu sovg'a akajonim sizga Jesko sharbati LST to'plami va Hiperdarant savdo belgisidan ko'rsatuvimiz homiysidan ajoyib sovg'a. Aka, ishlatib ko'rasiz. Zo'r. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Koreya texnologiyasiga asoslangan Hiperdarant gigiyena Hiperdarantdan boshlanadi. Bo'ldi, ana. Bas sovg'alar hammasi.
Gafir. Katta rahmat. İzzat İbrahimov xo'ja guruhiga olqishlaringiz azizlar. Sog' bo'ling, yana sizni kutamiz. Rahmat, rahmat. Mana shunday gaplar qadrli teletomoshabin do'stlar, bu mening yurtim telekanali Omad Show teleo'yini. Bugun g'olib bo'lgan, g'olib bo'la olmagan, g'olib bo'lishni niyat qilgan barcha vatandoshlarimizga faqat omad tilaymiz. Uyda o'tirmasdan tez-tez Jesko sharbatlari, LST choylari, Gipperdoran savdo belgisidan mahsulotlarni xarid qilinglar. SMS'lan jo'natinglar. Omad Show'da ishtirok etinglar. Avtomobillar sizlarga nasib qilsin. Tinchlik xotirjamlikda yaxshi kunlarda shunaqa chiroyli qish mavsumini go'zal kunlarda yana didor ko'rishguncha. Hay. Jesko sharbati har tomchida quvonch lazzati.